24-aprel soat 16:00 holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus yuqtirib olganlar soni qariyb 1800 nafarni tashkil etgancha qolmoqda. Shu kunga qadar deyarli 600 kishi kasallikdan sog'aygan, 8 kishi vafot etgan. Sog'liqni saqlash vazirligi 8-chi bemor angrenlik ayol bo'lib, u 19-aprel kuni og'ir ahvolda viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasiga yotqizilganini aytmoqda. O'zbekiston pandemiya oqibatlariga qarshi kurash yo'lida yana qarz olmoqchi. Prezident imzolagan yangi qarorda koronavirus pandemiyasi oqibatlarini yumshatish yo'lida 3 milliard dollardan ziyodroq xorijiy kredit va grantlarni jalb qilish haqida so'z boradi. O'zbekiston qarz so'rab yuzlamoqchi bo'lgan moliyaviy tashkilotlar ro'yxatida Jahon banki, Osiyo taraqqiyot banki, Islom taraqqiyot banki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki hamda Osiyo infratuzilma investitsiyalar bankini ko'rish mumkin. Qarorda jalb qilinadigan mablag'larning 277 million dollari sog'liqni saqlash tizimi, 700 million dollari tadbirkorlik va bank tizimini qo'llab-quvvatlash, 1.8 milliard dollar davlat byudjetini dastaklash hamda 300 million dollar kommunal va energetika korxonalariga yordam sifatida yo'naltirilishi yozilgan. Prezident Mirziyoyev mart oyida ham koronavirus epidemiyasi oqibatlarini bartaraf etish uchun 10 trillion so'm yoki 1 milliard dollardan ziyodroq kapitalga ega inqirozga qarshi kurashish jamg'armasi tashkil etishga ko'rsatma bergan edi. Davlat o'z vazifasini tadbirkorlar yelkasiga ilmoqchi emas. Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vaziri Jamshid Qo'chqorov saxovat va ko'mak umumxalq harakatiga nisbatan yuzaga kelgan fikrlarga ana shunday javob bergan. Vazirning ta'kidlashicha, davlat muhtoj odamlarga yordam qo'lini cho'zgan tadbirkorlarning barcha xarajatini qoplab beradi. Jamshid Qo'chqorov epidemiya cheklovlaridan qiynalgan aholiga yordam bergan tadbirkorlarning xarajatlari soliq to'lovlarini kamaytirib berish, kredit to'lovlari muddatini uzaytirish yoki elektr energiyasini 50%ga qadar arzonlashtirib berish ko'rinishida ketishi mumkinligini ma'lum qilgan. Ayni vaqtda esa Davlat soliq qo'mitasi soliq to'lovlari borasida imtiyozlar va yengilliklar qancha miqdorda yoki qanday ko'rinishda bo'lishi hozircha noma'lum ekanini bildirgan. Prezident Mirziyoyev 20-aprel kuni o'tgan videoselektorda saxovat va ko'mak umumxalq harakatini yo'lga qo'yishni taklif etib, uning doirasida aholining muhtoj qatlamini qo'llab-quvvatlagan tadbirkorlarga davlat tomonidan turli imtiyozlar berilishini aytgan edi. Mazkur tashabbus davlat odamlarni moliyaviy qiyinchiliklardan saqlab qolish mas'uliyatini tadbirkorlar yelkasiga yuklamoqchi degan fikrlarga sabab bo'lgan. Sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov koronavirusga chalingan bemorlar uchun davlat byudjetidan qancha xarj qilinayotgani va shu bilan bog'liq boshqa sarf xarajatlarni ochiqlagan. Vazir bergan ma'lumotlardan ayon bo'lishicha, koronavirus infeksiyasiga chalinib davolanayotgan o'rta ahvoldagi har bir bemor uchun 32 million so'm, jonlantirish bo'limiga yotqizilgan og'ir ahvoldagi har bir bemor uchun o'rtacha 64 million so'm sarflanmoqda. Bundan tashqari karantinda bo'lib turgan fuqarolarning har biri uchun 14 kunlik karantin davri davomida 2.4 million so'm, koronavirusdan tuzalib reabilitatsiyaga olingan har bir bemor uchun 2.8 million so'mdan sarflanmoqda degan vazir. Biroq vazir Shodmonov tilga olgan sarf xarajatlarini ko'plab ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari shubha ostiga olgan. Toshkentga Turkiyadan jo'natilgan 50 mingta tibbiy niqob, 200 mingta kombinzon va 200 mingta yuz himoya vositalaridan iborat yordam yetib kelgan. Koronavirus epidemiyasiga qarshi kurash yo'lidagi bu yordam turkiyalik tadbirkorlar tomonidan taqdim etilgani aytiladi. Bir vaqtning o'zida esa O'zbekistonning Rossiyaga yuborgan 3-chi insonparvarlik yordami paketi ortilgan uchoq Vnukovo aeroportiga qo'ngani xabar qilinmoqda. Aeroport matbuot xizmatiga ko'ra, yordam paketi tibbiy niqob va dokadan iborat bo'lgan.